Assalomu alaykum, akalarim, ukalarim. Xudo xohlasa, qarshinglarda Labo. Akalarimiz bizani YouTube, Instagram tarmoqlarida muntazam kuzatib borar ekanlar va ishimizga havas qilib, mana, Xudo xohlasa, tashrif buyurgandilar. Akamiz ishlarini tez muddatda va a'lo darajada qilib bitirib berdik. Xudo xohlasa, sizlarga shuni обзор ini qilib ko'rsataman. Ko'rib turganingizdek, bortli, tentli furgon bo'lgan. Balandliklari pol qismidan tom qismigacha, tashqari qismi 1,65 bo'lgan. Hozir men sizlarga old tomondan ko'rsatib o'taman. Kabinasidan taxminiy hisobda 57-60 santimetr alohida chiqib turgan bo'ladi. Akalar, tentlarimiz har doimgidek корейский tentlar bo'ladi. Buni tarangligiga e'tibor qilib qo'yasizlar. Misoli, baraban. Choklariga e'tibor qilinglar. Suvga, namgarchilikka chidamli iplardan tikilgan. Tent tikish mana shunaqa bo'ladi. Ba'zi bir akalarimiz video qilishibdi, shuni ko'rishsin mana. Xudo xohlasa, albatta, hammasi Allohning fazli bilan. Mana, orqa tomondan ko'rinishlari. Kechqurun yurganda отражать qilishlik uchun отражатель наклейка lar bilan birgalikda qilib berganmiz. Akamizga Xitoy furnitura ma'qul bo'lganligi uchun o'zlari xohlagan shu ruchkani qo'yib berdik. Ichki tomoni bitta ko'rinishiga e'tibor qilasizlar. Akalar, nima deyapti ichkari tomoni mana. Прессованный birinchi sort российский фанера bilan обшивать qilib berganmiz. Oldi, ikki yoni va pol qismi 6 mm bo'ladi. Потолок i, eshigini ichkari qismi 4 mm bo'ladi, akalar. Orqa tomonlariga mana kechqurun orqadan kelayotgan odam ko'zini olmasligi uchun матовый нержавейка dan bamperlariga обшивка qilib berganmiz, akalar. Bu yoq tomondan ko'rinishlari mana, кольцо lari bilan birgalikda va eshigini ochib yurishga ma'qul kelgan holatlarida fiksatorlar bilan mana qilib berganmiz. E'tibor qilinglar. Yangi Yo'l brendiga tegishli bo'lgan yashiklarimiz. Oldingi yashiklarimiz, eski videolarimizni ko'rgan akalar bo'lsa, bilishadi. Mana shu крышка si nikel нержавейка bo'lardi. Buni biz qora qildik, Xudo xohlasa. Ichki tomonini ochganinglarda mana sizlarni ikkita xona kutib oladi. Biri akkumulyator uchun, ikkinchisi mashinaga kerak bo'lgan yuklarni solib qo'yishlik uchun. Yopilishlari ham juda ham ajoyib, o'zini maxsus qulf kalitlari bor. Akalar, ukalar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekraninglarda telefon raqamimizni qoldiramiz. Bizani manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'l shahrida joylashgan. Ushbu videoni ustaxona qidirib yurgan yaqin do'sti birodaringlar bo'lsa, jo'natib qo'yinglar. Xudo xohlasa, bundan-da sifatli va bundan-da chiroyli xizmat qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.